Kamida. Bismillah. Qora xotin odam ana oshlarimiz. Sarmazor 91lari uchun akamiz от души. Iloyim kasblariga, hunarlariga, ishlariga Xudo rivoj bersin. Заказной Qoraqalpog'da 91larda единый lar uchun. Bismillah. Seryoqroq qilib bu заказной ga удобно. Osh yemoqchisiz o'rtoqlar bilan. Xo'p, shariat o'rtoqlar bilan o'tirishni yaxshi maqtaydi, наоборот. Payg'ambarimiz alayhissalom do'stlar bilan o'tirishni uzoq qilinglar, chunki ular bilan o'tirgan paytlaringdan qiyomatda so'ralmaysizlar deganlar. Nimaga? Chunki Rasululloh alayhissalom batdagi mo'min do'stlar haqida gapirganlar. Sabab alta karta o'yin bo'lmaydi. Boy kambag'al ajratilmaydi bu joyda. Hamma teng huquqli bo'ladi. O'tirilganda нормальный yo puldan gapiriladi, yo savobdan gapiriladi. Shunaqangi do'stlar bilan uzoq o'tiringlar.